Assalomu alaykum. Efirda bunyodkorlik yo'lida ko'rsatuv va obodlik ko'ngildan boshlanadi. Xalqimiz ko'ngillar obodligi yurt obodligidir deb bejizga aytmagan. Keyingi yillarda yurtimizning barcha joylarida bunyodkor xalqimiz yaratuvchilik, obodonlashtirish ishlarini qizg'in olib bormoqdalar. Shu bois har bir shahar, tuman, qishloq va mahallalarda qurilish ishlari olib borilib, eng obod go'shiga aylanib bormoqda. Bunday bunyodkorlik va yaratuvchilik ishlari bugungi kunda Qashqadaryo viloyatida ham yurtdoshlarimiz tomonidan astoydil davom ettirilyapti. 2022 yil inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yili davlat dasturida belgilangan vazifalarni bajarish maqsadida viloyatda aholi bandligini ta'minlash va ularning daromadlarini oshirish, ishlab chiqarish quvvatlarini ko'paytirish va mustahkamlash borasida ko'plab yirik loyihalar amalga oshirilmoqda. Obod qishloq, obod mahalla, obod markaz singari qator dasturlar doirasida viloyatning shahar va qishloqlarida aholini uy-joy bilan ta'minlash maqsadida zamonaviy loyihalar asosida barcha qulayliklarga ega shinam, eng muhimi arzon, ko'p qavatli hamda namunaviy uylar barpo qilinib, foydalanishga topshirilmoqda. Qashqadaryoda investitsiya, obod qishloq, obod mahalla dasturlari ijrosiga jami 7.1 trillion so'm mablag' yo'naltirilmoqda. Buning evaziga viloyatdagi 89 ta o'rta umumta'lim maktabi, 59 ta maktabgacha ta'lim tashkiloti, 43 ta sog'liqni saqlash muassasalarida kapital qurilish, rekonstruksiya, ta'mirlash ishlari bajarilyapti. Shuningdek, yo'l sozlik, elektr energiyasi, ichimlik suvi tarmoqlarini yangilash, ishlab chiqarish, xizmat ko'rsatish yo'nalishidagi subyektlar ishga tushirilmoqda. Obod mahalla davlat dasturiga asosan Shahrisabz shahar Tutzor mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan 145 o'rinli tibbiyot birlashmasining tug'ruq va terapiya bo'limlarini rekonstruksiya, ta'mirlash ishlari amalga oshirilmoqda. Hozirgi kunda mazkur loyihaning 2 milliard so'mdan ortiq ishlari bajarildi. Tibbiyot maskani bu avvalambor ozodalik bir ma'rifat markazi bo'lishi kerak. Biz shifokorlardan, hamshiralardan shuni so'rayamizki, har bir ishchi o'rnimiz toza, ozoda, xalqqa o'rnak bo'ladigan darajada bo'lishini biz so'rab qolamiz. Shuningdek, mahallaga 21 kilometr ichimlik tarmog'ini qurish ishlari ham bajarilmoqda. Hozirgacha 18 kilometr tarmoq tortildi. Natijada hududdagi 500 dan ortiq xonadonning toza ichimlik suvi bilan ta'minlanishiga erishildi. Xalqimiz juda xursand bo'lishdi. Qarang, bir varakayiga ham yo'limiz to'g'ri bo'libdi. Tuproq yo'llarimiz shag'al bo'libdi. Shag'al yo'llarimiz asfalt bo'libdi. Yana uning ustiga mahallamizga hozir tabiiy gaz o'tibdi. Bu biz uchun 2022 yil fuqarolarimizga haqiqiy inson qadri degan tamoyilni mash mahallada bo'layotgan jarayonlarni o'ziga tushunishibdi. Hamma hasharga kelib yordamlashib, ko'taringi kayfiyat birdan bilindi mahallamda. Mahallamni faollari, nuroniylari har kun duo qilishibdi, ustalarimizni. Bu ishlarning hammasi mana shu aholimizga qulayliklar yaratib berishga, shu aholimizni maktabga, bog'chaga borganda mana bolajonlarimiz endi qiynalmasdan yorug' ko'chalarda borib kelishadi. Farovon turmush kechirish, yashash sharoitlarini yanada yaxshilash uchun fuqarolarimiz birdamlikda mahalladoshlari ila harakat qilmoqdalar. Bugun mamlakatimizdagi hech bir fuqaroning hayotini mahalladan ayro tarzda tasavvur etib bo'lmaydi. Shu bois keyingi yillarda bu tizimning imkoniyatlarini yanada kengaytirish, mahalla fuqarolar yig'inlarining chinakam qo'rg'oniga aylantirish yuzasidan keng qamrovli ishlar olib borildi. Xususan Qashqadaryo viloyati tumanlaridagi mahallalarda amalga oshirilayotgan ishlarni ko'rib, ko'nglingiz yayraydi. Obod qishloq, obod mahalla davlat dasturi bo'yicha mahallalarda anchagina ishlar amalga oshirildi. Qator ko'chalarda suv tarmoqlari yangilandi. Ko'chalarning anchagina qismi asfalt va beton qoplamalar bilan qoplandi. Amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlaridan viloyat, tuman, qishloq va mahallalarda istiqomat qiluvchi aholi ham juda xursand.
Bundan tashqari homiylik va mahalliy byudjet hisobidan 2-sektor hududidagi Qorasuv, Guliston, 4-sektor hududidagi Yashil Diyor mahalla fuqarolar yig'inlariga jami 5 kilometrdan ortiq ichki yo'llarda olib borilgan ta'mirlash ishlari aholiga qulaylik yaratdi. Joriy yil Qamashi tumanidagi Istiqbol mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi 5000 ga yaqin aholining muammolari bosqichma-bosqich hal qilinmoqda. Ayni paytgacha 11 kilometr yo'l ta'mirlandi. Qishloqlar yuqori kuchlanishli 2 transformator o'rnatildi. 100 ta eskirgan simyog'och beton ustunlarga almashtirildi. Qishlog'imiz chetga hududda joylashganligi sababli e'tibor juda kam edi. Tumandan keladigan yo'llarimiz qishdan kunlari, loy, yozda kunlari chang bo'lib yotardi. Bu borada biz bir necha marta murojaat qilganmiz, lekin e'tibor bo'lmagan. Xalq qabulxonasi sayyor qabuliga murojaat qildik. Bizning sharoitimizni o'rganib chiqib, shu bu yil eng og'ir hududlar ro'yxatiga kiritildi. Mana ishlar boshlanib yubordi, birma-bir bizning muammolarimiz hal bo'la boshladi. Yo'llarimizga toshlar, shag'allar to'kilib, yo'llar qilindi. Xonadonlarimizga oqar suvlar kirib keldi. Tomirqalarimizda poliz mahsulotlarini eka boshladik. Uzun mahallasining yo'llari ham ta'mirlandi. 3 ta yangi transformator, beton ustunlar o'rnatilib, zamonaviy elektr tarmoqlari tortildi. Mahallada shu paytgacha tibbiyot muassasasi yo'qligi bois odamlar 8 kilometr uzoqlikdagi 48-chi oilaviy poliklinikaga borishga majbur bo'lardi. Endi esa Uzunning o'zida yengil konstruksiyali tibbiyot punkti faoliyati yo'lga qo'yildi. Qishlog'imizdagi aholisi 8 kilometr yo'lga bolalarni qiynalib, ukol olish uchun ham shaqa borib keladi. Tibbiyot punkti yo'q edi. Mana endi uzoqqa bormaydigan bo'ldik. Qishlog'imiz aholisi med punktda yaxshi foydalanyapti. Bolalarimiz ham qiynalmayapti. Davlatimiz tomonidan obod qishloq, obod mahalla dastur asosida amalga oshirilayotgan ishlar, ayniqsa chekka qishloqlarimizda ham mana obodlik, farovonlik amalga oshirilayotganligi odamlarning kayfiyatini nihoyat darajada ko'taryapti. Yo'llar, ichimlik suvi tizimi, elektr energiyasi ta'minoti mana bugungi kunda chekka qishloqlarimizda ham mukammal amalga oshirilyapti. Odamlar rozi bo'lyapti. Hammasi xalq bilan muloqotni yo'lga qo'yilganligidan. Davlatimiz rahbarining g'oyalari bilan xalq qabulxonasi mana tashkil etilgan, sektorlar rahbarlari borib chekka qishloqlarda ham qabul o'tkazib, odamlarning murojaatlarini tinglash oqibatida muammolar aniqlanib, izma-iz birin-ketin ba'zilari joyida, qolganlari reja asosida mukammal amalga oshirilyapti. Juda katta bunyodkorlik ishlari, odamlarning farovon turmushi uchun juda ko'p ishlar qilinyapti. Uzoq yillardan beri odamlarni o'ylantirib kelayotgan muammoli qishloqlarimiz bugun mana obod qishloq, obod mahalla dastur asosida obodlik kirib boryapti ularga. Farovonlik kirib boryapti. Odamlarimiz, xalqimiz bundan ilhomlanishib o'zlarining turmush sharoitlarining yaxshi bo'lishligi uchun, mahallasi, o'zining yashayotgan hududlari uchun harakatga kirishib ketyapti. Hatto mana tashabbuskorlar chiqyapti. Nishon tumanidagi Oydin mahallasida 2 qavatli 10 ta uy ta'mirtalab ahvolga kelib qolgani bo'yicha xalq qabulxonalariga ko'plab murojaatlar kelib tushgan. Murojaatlar tahlilidan so'ng bu yil 8 ta uyning tom qismi ta'mirlab berildi. 700 metr piyodalar yo'lakchasi bunyod etilib, yoritish chiroqlari o'rnatildi. Ayni paytda tevarak atrof obodonlashtirilib, bolalar maydonchalari qurilyapti. Bu yil shuningdek mahalliy byudjetdan ajratilgan 1,835 million so'm evaziga mahalladagi suv inshooti kapital ta'mirlandi. Zamonaviy suv nasoslari o'rnatildi. 1000 kub metr suv saqlash sig'imiga ega 2 ta hovuzning imkoniyatlari kengaytirildi. Asosiy suv quvurining 5 kilometri yangilandi. Mana bu qurilgan inshoot endi 75-80 yillarda qurilgan. Shu bir 15-20 yil faoliyat ko'rsatib, shundan beri batamon faoliyat ko'rsatmay, xalqqa ichimlik suv bilan umuman ta'minot qilmasdi. Hatta mana shu kusakdan ham suv chiqmay qolgandi. Bir mashin suvni biz yangi nishon hududidan 80-100 ming so'mga sotib olib kelib beradi. Bu xalqqa og'irlik qiladi. Xalq qabulxonasiga murojaat qilganimizdan keyin mana shu yerga ish boshlandi. Suv kelgandan beri hammasi xursand. Kasbi tumanidan o'tuvchi Komilon Qatag'on avtomobil yo'li ko'prik qismi cho'kib, qatnov uchun xavfli bo'lib qolgan edi.
Ko'prikni tiklash uchun byudjetdan 3 milliard 209 million so'm ajratilgach, quruvchilar uzunligi 72 metr, eni 18 metrli mustahkam ko'prik bunyod etishga kirishdilar. Shu yaqin oradagi 3 ta qishloqda istiqomat qiluvchi 15 mingga yaqin aholining mushkuli oson, uzog'i yaqin bo'ldi. Ko'prik ancha paytdan beri avariya holatga kirib qolgandi. Murojaat qilganimizda mana shu ko'prik qayta tiklanib ilgari 20 tonna 30 tonna yük ko'taradigan bo'lsa, mana bugun 70 tonnagacha bo'lgan yük ko'taradigan qurib bitkaz berildi. Art taraflariga himoya to'siqlari, panjaralar qo'yilgan, yo'l belgilari qo'yilgan. Bizga juda qulaylik yaratildi bu yerda. Obod qishloq dasturi Kasbi tumani markazidan 10 km uzoqdagi Xo'jahayron mahallasida ham tizimli masalalarni hal qilish imkonini bermoqda. Shu vaqtga qadar qarovsiz yotgan suv inshooti faoliyatini qayta yo'lga qo'yish uchun 5 milliard 841 million so'm mablag' ajratilib, qurilish ta'mirlash ishlari boshlab yuborildi. 1000 kub metr suv sig'imiga ega ikkita hovuz tiklanib, suv nasoslari yangilanmoqda. 28 km quvur tortilmoqda. Suv inshootining ishga tushishi bilan 3,5 mingga yaqin aholi barqaror ichimlik suvi bilan ta'minlanadi. Dastur doirasida Xo'jahayron mahalla fuqarolar yig'ini binosi ham qad rostlayapti. Bu yerda mahalla faollarining samarali faoliyat yuritishlari, fuqarolarning muammolarini o'z vaqtida hal qilish choralarini ko'rishlari uchun barcha imkoniyatlar yaratiladi. Bundan tashqari binoda axborot kutubxona markazi ham o'rin oladi. Shahrisabz tuman markazidan 12 km uzoqlikdagi Tanxoz mahallasi ham bu yil tom ma'noda obod qishloqqa aylanmoqda. 3000dan ortiq aholining hayotidan rozi bo'lib yashashi uchun yetarli sharoitlar yaratilmoqda. Dastlab 12 km elektr tarmog'i tortildi. 300dan ziyod simyog'ochlar o'rniga beton ustunlar qo'yilib, yangi transformator o'rnatilgach, tanxozliklarning uyi ham, ko'ngli ham charog'on bo'ldi. Yo'llarning 8 km qismiga tosh shag'al, 4.2 km asfalt, 3 km beton to'shaldi. Qariyb 1,5 km piyodalar yo'lagi barpo etilmoqda. Dastur doirasida quduqlar qazilib, 100 metrdan obihayot chiqarildi. Bizni mahallamizga shu paytgacha suv yo'q edi. Mana ko'pdan beri o'zi toshib ichadi. Hozir Obod mahallaga kirganidan beri mana uyimizga suv chiqyapti. Artizan minoralar qurilgan, mana yangi hammani uyiga kiritib berishdi. Uygacha suv chiqyapti hozir. Mahallamiz bilan, qo'shnilarimiz bilan xursandmiz. Eng asosiy katta muammomiz hal bo'ldi. 1983 yilda qurilgan 21-chi umumta'lim maktabi ta'mirtalab ahvolda bo'lib, sinfxona va jihozlar yetishmas edi. Dastur asosida bu masalalar ijobiy hal qilindi. 220 o'rinli maktab binosi rekonstruksiya qilindi. Isitish tizimi yo'lga qo'yildi. Zamonaviy jihozlar olib kelindi. Qishloq bolalari katta zavq va ishtiyoq bilan yangi maktabda yangi o'quv yilini boshlashdi. 1983 yilda qurilgan bino edi. Mana shu yillar davomida maktabimizga texnik holati ancha nochor ahvol kelib qolgan edi. Mana shu maktabda o'quvchilar soni sig'imi 220 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, lekin o'quvchi soni bu sig'imdan bir necha barobar baland edi. Shuning uchun maktab to'liq 2 smenada dars mashg'uloti amalga oshirilgan edi. Sinf xonalarida o'sha partalar, stol-stullar eskirgan holatda, doskalar eskirgan holatda talab darajasidan ancha past holatda edi. Sinf xonalarida partalar yetishmasligi sababli 3tadan o'tirishga majbur bo'lishgan. Qishlog'imiz obod qishloq dasturiga kiritildi. Shu munosabat bilan bizning maktabimizda ham kapital ta'mir va yangi qurilish ishlari olib borilmoqda. Kapital ta'mirdan so'ng maktabimiz binosi juda ham ko'rkam ahvolga keldi. Bundan maktab jamoasi, o'quvchilar barcha juda xursandmiz. Yangi maktab ham qad ko'taryapti. Albatta, mana shu maktabimiz qad ko'tarsa, biz bundan-da ta'lim darajasini yuqori darajalarga ko'tarish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Qishloqda birinchi 100 o'rinli zamonaviy maktabgacha ta'lim tashkilot qurilmoqda. Shuningdek, mahalliy byudjet hisobidan mahalla idorasi uchun ham yangi bino bunyod etilayotgani yig'in raisi, hokim yordamchisi, yoshlar yetakchisi, xotin-qizlar faoli va profilaktika inspektori faoliyatini yangi asosda tashkil qilishda yanada qulay sharoit yaratmoqda. Mahallamiz o'zini binosi yo'q edi. Biz mana boshqa joylarga ijaraga turardik. Mana hozir 320 millionga mahalliy byudjet hisobidan mahalla binosi qurilyapti. Obod qishloq bo'yicha qilinayotgan ishlarni ko'rib, tadbirkorlarimiz ham juda ko'p ishlarga homiylik qilyapti. 1 kilometrga qumshag'al yoyish ishlarini o'z zimmasiga olib qilib berishyapti. Suniy o'yingoh
qurib bitkazildi. Bundan tashqari tadbirkorlarimiz tomonidan savdo majmualari, dorixona, xizmat ko'rsatish shoxobchalari quryapti. Hamma muammolar yechilyapti. Xalqimiz juda minnatdor. Mahallamiz Obod mahalla dasturiga kiritilib, unga 20 milliard so'mga yaqin pulni ajratilishini o'zi shu qishloq ahliga qilinayotgan e'tibor. Elektr ta'minotidagi ichimlik suviga bo'lgan, yo'llarga bo'lgan qiyinchiliklar bartaraf etildi. Yangi liniyalar tortildi. Yaroqsiz holga kelib qolgan, eskirgan yog'och istalbalar o'rniga beton istalbalar qo'yildi. Odamlar qiynalib, 10 mahalla naridan suv toshib yotardi. Mana hozir har bir xonadonga ichimlik suvi kirib keldi. Inson qadrini ulug'lash degan iborani amalda oshayotganidan juda xursandmiz. Chiroqchi tumanidagi yangi qishloq mahallasi tuman markazidan 20 km uzoqlikda joylashgan. Hududda 5 mingdan ortiq aholi istiqomat qiladi. Joriy yil mazkur mahalla obod qishloq dasturiga kiritilib, yig'ilib qolgan muammolar yechim topmoqda. Shu vaqtga qadar mahallada ichimlik suvining yo'qligi aholining haqli e'tirozlariga sabab bo'lgan. Dastur doirasida ana shu katta muammo hal etilayapti. Hududda suv saqlash inshooti bunyod etilmoqda. Ayni paytda 10 km 300 metr masofadan suv quvuri tortib kelindi. Ikkita suv minorasi o'rnatish ishlari amalga oshirilayapti. Ishlar yaxshi ketyapti. Yaxshi mana elektr energiya, vodoprovod, yo'llar dastbuzar tartibga keltirilayapti, remont bo'lib, yaxshi, hammasi xursandmiz. Prezidentimizga rahmat. Mana shunda qarab e'tiborli joylar, chekka joylarda shunday ro'y qilyapti. Juda minnatdormiz. Tumanning Mustaqillik mahallasida ham suv inshooti bunyod etilmoqda. Ayni paytda suv minorasi qurish, transformator o'rnatish ishlari bajarilmoqda. 18 km 300 metr masofadan ichimlik suvi quvurlari tortib kelindi. Yangi qishloq mahallasida ichki yo'llarni tekislash, qum shag'al yotqizish ishlari ham jadallik bilan olib borilmoqda. Bugungi kunga qadar 4,5 milliard so'm mablag' evaziga 11 km 28 metrlik yo'llarni qayta qurish ishlari nihoyasiga yetkazilmoqda. Elektr ta'minotini yaxshilash maqsadida qiymati 1 milliard 646 million so'mlik loyiha ishlari amalga oshirilmoqda. 2 km masofadan elektr tarmog'i tortib kelinib, ikkita transformator punkti tashkil etildi. 110 ta qo'lbola yog'och ustunlar temir beton ustunlarga almashtirildi. Obod qishloq, obod mahalla davlat dasturi asosida Mustaqillik mahallasi va Yangi qishloq mahallasi dasturiga kirgan hozirgi kunda ikkala mahallada ham ishlar amalga oshirilmoqda. Yangi qishloq mahallasida hozir aholiga sifatli elektr energiya berishimiz uchun qo'shimcha yana quvvati 160 kilovatli transformatorlar o'rnatildi va bundan tashqari 250 ga yaqin yaroqsiz ustunlar yangi temir beton ustunlarga almashtirildi. Va hozirgi kunda 12 kilometr ga yaqin to'liq yangi tarmoq elektr tarmog'i tortildi. Hozir transformatorlar montaj qilib, oxir ishga tushish jarayonida, oxir yakunlanish jarayonidamiz. Hozir aholi xursand. Mustaqillik mahallasida ham xuddi shunday ishlar amalga oshirilyapti. Hozir quvvati 250 kvali transformator o'rnatildi. Bundan tashqari yana 130 ga yaqin yaroqsiz ustunlar temir beton ustunlarga almashtirildi. 3,5 km elektr tarmoqlari yangi elektr tarmoqlarga almashtirildi. Bizda Chiroqchi tuman Aytgul qishlog'i, Bolsar qishlog'imizda mana har kuni o'zgarish. Mana yangi transformatorlar qo'yildi. Bizlar juda xursandmiz. Umumlashtirib aytganda, Qashqadaryo viloyatidagi 100 dan ortiq qishloq mahallaning ijtimoiy iqtisodiy ahvolini yaxshilash maqsadida 402 km ko'chalarga tosh shag'al, 57,3 km qismiga asfalt, 14,6 km beton qoplandi. 132,9 km ichimlik suvi tarmog'i tortilib, 30 ta ichimlik suvi inshooti qurildi. 109 ta transformator yangilandi. 163,9 km elektr havo liniyasi yangilanib, 3024 ta simyog'ochlar beton ustunlariga almashtirildi. Obod qishloq, obod mahalla dasturlari doirasida ijtimoiy soha obyektlarining 14 tasida qurilish, ta'mirlash ishlari yakunlangan bo'lsa, yana 41 ta obyektda bunyodkorlik ishlari olib borilmoqda. Yangi O'zbekistonning har tomonida islohotlar, har jabhasida yangilanishlar.
zaman bilan ham nafas bo'lish, soha va tarmoqlarni yanada takomillashtirish bugungi kun talabi. Xalqimiz uchun munosib yashash sharoitini yaratish maqsadida sa'y harakatlar olib borilmoqda. Nafaqat poytaxtimizda, balki yurtimizning har bir tuman qishloqlarida obodonlashtirish, qurilish, ta'mirlash ayni qizg'in pallada. Qad rostlayotgan zamonaviy uy-joylar, barcha qulayliklarga ega ta'lim maskanlari, tibbiyot muassasalari, suv inshootlari ishga tushirilmoqda. Bularning barchasi mamlakatimiz rivoji va xalqimiz farovonligi uchun albatta. Biz esa xuddi shu nuqtada dasturimizni yakunlaymiz. Xayr, omon bo'ling.